Gapirma, qanchaga ishladik, qani? Почти 1000 dollar. Biz yopishqoq o'g'rilarmiz. Yangi go'sht. Hamma o'zining pozitsiyasida. Tezlashtiramiz. Yomonsan, Nodir. Sen yomonsan, Shahboz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rmay aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mashina buzilib qoldimi, akajon? Ha, ko'rmaysizmi? Yordam berishim mumkin, aka. Yaxshi bo'lardi aka, tushunsangiz. Ha, mehmon ekansizda. Ha, aka viloyatda. Yaxshi, akajon. Tirikchilik qilamiz deb keldik. Benzin tugamaganmi? Benzini bor aka. Benzin yaxshi bo'lsa. Akkumulyator o'chmaganmi? Yo'q, akkumulyatordan yangilagandik. Ha, Yandex qilasizmi? Ha, Yandex qilamiz aka, tirikchilik qilib yuramiz. Mashina ham arenda ustiga. Ha. Onani operatsiyasiga ozroq yordam bo'lsin.